Nafaqat odamlarning kundalik hayoti va farovonligi, balki hududlarning tashqi qiyofasiga ta'sir qiluvchi omillar ko'p. Ulardan biri yo'llar va ko'priklardir. Har ikkisi ham manzilni yaqin qilishdek ehtiyojni qondirish va qulaylik yaratishga xizmat qiladi. Samarqand City majmuasini asosiy shahar markazi bilan bog'lovchi ko'prikni bunyodkorlik yo'ldagi yana bir muhim qadam deyish mumkin. Shuningdek, Ko'hna va Navqiron shaharda yangi zamonaviy yo'llar ham qurilmoqda. Ani jarayonlar muxbirimiz tayyorlangan reportajga asosiy mavzu bo'ldi. Bugun Samarqand shahrini ulkan bunyodkorlik va qurilish maydoniga qiyoslash mumkin. Samarqand City majmuasini Samarqand shahri bilan bog'lovchi ko'prik qurilishini esa O'zbekiston me'morchilik sohasining yangi yutug'i deyish mumkin. M39 avtomagistral yo'l ustidagi mazkur ko'prik monolit uslubida zamonaviy qurilish texnologiyalari asosida barpo etilmoqda. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik kompaniyasiga qarashli ko'prik qurilish trestli ishchi xizmatchilari ayni paytda ko'prik ostidagi tayanch uskunalarni bo'shatish, Usta Umar Jo'raqulov ko'chasini ko'prik bilan birlashtirish ishlarini amalga oshirmoqdalar. Ishchi xizmatchilarning aksariyatini yoshlar tashkil qiladi. Yangi ko'prikning qurilishi va Usta Umar Jo'raqulov ko'chasida olib borilgan qurilish obodonlashtirish ishlari Samarqand tumani Qo'shtamg'ali mahallasi qiyofasini ham tubdan o'zgartirib yubordi. Yangi mahalla markazi qurilib foydalanishga topshirildi. Yo'lning ikki yonida qator savdo va maishiy xizmat ko'rsatish majmualari barpo etildi. Ilgari mana shu yo'llar notekis, chang, loy 16 metrdan iborat ko'cha edi. Hozir mana endi 42 metrga kengaytirildi. Piyodalar uchun alohida, velosipedlar uchun alohida, avtomashinalar uchun alohida yo'llar qurildi. Yo'l atrofi masalan odamlarga kelajakka bir tadbirkorlik qilish uchun sharoit bo'ldi. 4256 metrni tashkil etuvchi Usta Umar Jo'raqulov ko'chasining eni 42 metr bo'lib, yo'lning ikki chetiga kashtan, lola singari manzarali daraxt ko'chatlari ekildi. Piyodalar yo'lakchasi va qo'shimcha avtomobil yo'lkasi barpo etildi. Samarqand shahrining Rudakiy ko'chasi ham bugun keng miqyosdagi qurilish maydoniga aylangan. Ko'cha kengaytirilib, yo'lning ikki yonida ko'p qavatli zamonaviy savdo va turar joy maskanlari qurilishi boshlab yuborilgan. Tekis va ravon yo'llar mustahkam yo'l o'tkazgich. Samarqand shahridagi yana bir yirik loyihalardan biri bu Rudakiy va Bustonsaroy ko'chalari kesishmasidagi yer osti yo'l o'tkazgichi hisoblanadi. 2019-yilda qurilishi boshlangan mazkur yo'l o'tkazgich ayni kunda qizg'in davom etmoqda, jadal sur'atlarda ish olib borilmoqda. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, nogironlar uchun maxsus yo'laklar ham tashkil etiladi. Odamlarning uzog'i yaqin, og'iri yengil bo'ladi. Shahardagi tirbandliklarning oldi olinadi. Shahrimizda ancha o'zgarishlar katta bo'lyapti. Hozir qancha tirbandlik bo'lyapti, mana hozir o'zimiz o'tib keldik bu yoqdan. Mana u yo'l ochilsa agar tirbandlik bo'lmaydi. Bu samarqandlik insonlar uchun katta baxt. Xalqimizda yo'l ravon dil charog'on degan ajoyib naql bor. Bugun Samarqand shahrida yo'l qurilishi sohasida amalga oshirilayotgan ishlar ham kelgusida shahrimiz qiyofasiga ko'rk berib, yangi yo'llar aholi hamda tashrif buyuruvchi mehmonlar, xorijiy sayyohlar ko'ngliga quvonch bag'ishlasa ajabmas. Eng asosiysi, bu ishlarning barchasi Samarqandning sayyohlik salohiyatini yanada yaxshilashga qaratilganligi bilan ahamiyatli bo'lmoqda.